Alisher Fayzning qo'shiqlarini tarjima qilib bering menga. Alisher Fayzning qo'shiqlarini maqtanishmasi ko'zimni yumib tarjima qilaman. Ayt, qaysi qo'shiq? Mana ko'zimni yumib turib qarayli, e'tibor beringlar. Xo'sh, ayt. Yorim meni ayla bon xarib. Jena meni zilaf chumo. Ko'ylak kiyib o'tdi jimjima. O, prishla aziv platye blistit kak svita muzika. Mana uyiga borib keldi o'zgarib. Cho'sha paslala iyo padminiv. Yomon qo'rqdim, yomon qo'rqdim. Ah, suv olich, ah, suv olich. Qo'rqdim, suv olich bo'lmaydi. Nima bo'ladi ruschasiga? Ha? Bayus, bayus bo'ladi deyishyapti, mana. Rus tili juda boy til. Bayus desa ham bo'ladi, shoshinishda suv olish desa ham bo'ladi. Mayli, qarshi chalib qo'yinglar. Xo'p, xo'p, qarshi chalib qo'yinglar. Rahmat, mana.